jahondagi so'nggi vaziyat. So'nggi 7 kun ichida ruslar Ukraina hududining deyarli 235 kilometrini egallab oldi. Bu 2024-yilda bir hafta ichida qayd etilgan rekorddir. Retros agentligi. Hammasi bo'lib noyabr oyida Rossiya Ukraina hududining 600 kvadrat kilometrini egallab oldi. Buyuk Britaniya mudofaa vazirligi rahbari Ukrainadagi urush keskin pallaga kirganini aytdi. Ukrainadagi urush muhim bosqichga kirdi va Yevropa o'z xavfsizligi va jamoaviy mudofaasini ta'minlash uchun ko'proq harakat qilishni boshlash vaqti keldi. Biz birgalikda NATOning sharqiy chegaralarini mustahkamlayapmiz va havo hujumidan mudofaa tizimlari va uzoq masofali raketalarini ishlab chiqishda hamkorlikni mustahkamlayapmiz. Shuningdek, harbiy sanoat kompleksimiz korxonalari o'rtasida qo'shma sanoat dasturlarini faollashtirish ustida ishlayapmiz, dedi Xili. NATO harbiy qo'mitasi rahbari Rob Bauer Shimoliy Atlantika alyansining asl niyatlarini e'lon qilib, ehtimoliy mojaro yuzaga kelgan taqdirda Rossiyaga profilaktik zarbalar berish kerakligini e'lon qildi, dedi Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov. Menimcha bu yerda hech qanday izoh yo'q. Shunchaki barcha odob-axloqdan voz kechildi va haqiqiy niyatlar allaqachon oshkora e'lon qilinmoqda, deya ta'kidladi Sergey Lavrov. Yadro qurolini Kiyev rejimiga topshirish tahdidining o'zi Rossiya bilan yadroviy mojaroga tayyorgarlik sifatida baholanishi mumkin, dedi Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev. Bunday qurollarning haqiqiy uzatilishini yadroviy cheklash sohasidagi davlat siyosati asoslarining 19-bandi ma'nosida mamlakatimizga qilingan hujumga tenglashtirish mumkin. Buning oqibatlari aniq, dedi Dmitriy Medvedev. Rossiya tashqi razvedka xizmati rahbari Sergey Narishkin bayonot berdi. NATO davlatlarining Ukrainaning Rossiyaga uzoq masofali zarba berishini ta'minlashda ishtirok etishga urinishlari jazosiz qolmaydi. Rossiya tashqi razvedka xizmatida Shimoliy oqimdagi terakt Anglo-Sakson maxsus xizmatlari professional diversantlarning bevosita ishtiroki haqida ma'lumotlar bor. Ukraina omadsiz davlatga aylandi. Moldova ham xuddi shunday yo'ldan bormoqda, deya ogohlantirdi Sergey Narishkin. U Gruziya haqida ham gapirdi. Narishkin respublikada to'q sariq inqilob uyushtirishga qaratilgan navbatdagi urinishlar barbod bo'lishiga umid bildirdi. G'arb Belarusda prezidentlik saylovlari oldidan to'xtashni beqarorlashtirish uchun yollanma askarlardan foydalanmoqchi. Rossiyaning yadroviy doktrinasini yangilash uning armiyasini jang maydonida mag'lub etish imkoniyatini istisno qiladi. G'arb tashqi razvedka xizmati rahbarining ta'kidlashicha, halokatli harbiy mojaroga aralashmaslik uchun Rossiya bilan munosabatlarda ko'proq vazminlik kerakligini tushunish kerak, dedi Sergey Narishkin. Aretrus agentligi. Ukrainaning Dnepr shahriga hujumda ishlatilgan Rossiyaning Arashnik ballistik raketasida portlovchi moddalar bo'lmagan. Ukraina manbalariga ko'ra, raketada bir necha jangovar kallaklar bo'lgan, biroq portlovchi moddalar bo'lmagan va cheklangan miqdorda ziyon yetkazgan. Manbalardan biri yetkazilgan ziyonni juda kichik deb ta'rifladi. NATO Rossiya Ukrainaga zarba berishdi, Arishnik raketalardan foydalanganligi sababli Ukrainani qo'llab-quvvatlashni susaytirmatlikka va'da bermoqda. Bu NATO Ukraina kengashi bayonotida qayd etildi. Agar Ukraina yomon kelishuvga rozi bo'lsa, 10-15 yil ichida Yevropa Rossiyaning navbatdagi nishoniga aylanadi. Chexiya razvedkasi rahbari uning ta'kidlashicha, Putin bunday kelishuvni o'z g'alabasi sifatida qabul qiladi va armiyani yangi hujumga tayyorlaydi, deya fikr bildirdi Kudelka. Germaniya kansleri Olaf Scholz yaqinda Rossiya rahbari bilan bo'lgan telefon suhbati tafsilotlarini oshkor qildi. Putinning barcha fikrlari yana qayta takrorlandi. Men ham unga o'z qarashlarimni bildirdim. Men Putinga bizdan Kiyevga yordamimni kamaytirishimizni kutmasligini, ular bu urushni tugatish yo'lini topish kerakligini, shuningdek Rossiya armiyasining hujumlarini to'xtatilib, Ukraina hududidan olib chiqish kerakligini aytdim, dedi Olaf Scholz. Bundan tashqari kansler Putin bilan suhbatlashish qarori mas'uliyatli va kerak bo'lganini, lekin ayni paytda suhbatning o'zi yoqimli bo'lmaganini qo'shimcha qildi.